Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam kimnidir 3 ta qizi yoki 3 ta singlisi yo 2 ta qizi yo 2 ta singlisi bo'lsa, fa ahsin suhbatuhunna wattaqallohu, Alloh taoloning yo'lida, Allohning roziligini istagan holatda ularga go'zal munosabatda bo'lsa, go'zal tarbiyalasa, go'zal odob o'rgatsa va egalariga topshirsa, Alloh u insonni jannatiylardan qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shu hadisni aytayaptilar, 3 ta qizni deyaptilar. 3 ta qizi bor, 3 ta singlisi bor odam tarbiyalasa, odob o'rgatsa, salohiyat o'rgatsa, Alloh uni jannatiylardan qiladi. Bir sahobiy turdi: "Ya Rasululloh." Rasululloh xursand edilar o'sha payt. "Ya Rasululloh, 2 ta bo'lsa-chi?" dedilar. 2 ta bo'lsa ham dedilar. Oralarida bitta qizi bor odam bor edi. U aytadiki, o'sha